Salom do'stlar. Foydali o'zga xush kelibsiz. Ko'rib turganingizdek, hozir sizlarga kanal nomidan yozishni o'rgataman. Agar siz birorta chatga yozadigan bo'lsangiz, sizning profilingiz ustiga bosganlarda faqat kanal nomi turadi va kanal ko'rsatib turadi. Sizning shaxsiy hisobingiz umuman ko'rsatilmaydi. Buning uchun esa videoga like va podpisatsiyani bosing va kommentariyaga o'tib bizning Telegram kanalimizga ham obuna bo'ling. Mana do'stlar, hozir men boshqa akkauntimga o'tib oldim va bu yerda chap taraf pastda hech qanaqa kanallar ko'rsatilmayapti. Hozir bir boshidan qanday qilib kanal nomidan yozishni o'rgataman. Buning uchun yangi kanal ochib olamiz. Birinchi qadamda yangi kanal ochamiz. Kanal yaratishni hamma ham bilsa kerak. Nastroykaga kiramiz va kanal yaratish tugmasini bosamiz va bu yerda kanal nomini yozamiz. Mana kanal nomini kanal deb nomladim. Xullas. Va bu yerda bizdan havola so'rayapti. Havola joyiga xohlagan narsamizni yozib tashlaymiz. Mana bo'sh ko'rsatyapti. Va kanal ochildi bitta obunachi bilan. O'sha ham o'zim. Va biroz kutamiz. Shundan so'ng birorta chatga kirib ko'ramiz. Mana men hozir chatga kirdim va mana bu yerda ko'rib turganingizdek chat taraf pastda aylanadi. Mening logotipim turibdi. Shuning ustiga bitta bossak, barcha ochgan kanallarimiz turadi va bittasini tanlaymiz. Shunda biz kanal nomidan yozgan bo'lamiz. Biror narsa deb yozamiz va kommentariya qo'yiladi. Endi ustiga bosib ko'ramiz. Hozir boshqa akkauntdan kirib, shu yozgan narsamizni ko'ramiz. Mana hozir do'stlar, chatga kiryapmiz va mana men yozgan xabar. Ustiga bosib kiramiz va bu yerda bizning akkauntimizni ko'rsatmayapti. Ya'ni kanalni ko'rsatyapti shunchaki. Videoga like va podpisatsiya bosishingizdan, ijod esa bizdan. Xayr, sog'omon bo'ling.